Uyku borganish doimo mashaqqatli bo'ladi. Yosh bolaligingda suyak o'sayotgani uchun og'riq bo'ladi. O'sayotgan suyaklarimni tovushi yodimdaligiga ishonasam. Ter ostidagi mayin g'ichirlash. Endi hammasi o'zgardi. Musiqa ovozlarini esa xuddi oqimdek his qilyapman. Juda g'alati. Avval kimligim, kimga aylanishim meni tashvishga solardi. Lekin endi miyamning olis burchaklariga kirib, bizni nima odamga aylantirishini juda yaxshi tushunyapman. Juda sodda. Hammasi qandaydir cheklovlardan iborat. Mana shunaqa. Sen his qilayotgan og'riq biror narsani anglashga yo'l qo'ymaydi. Hozir faqat og'riqni sezyapsan. Faqat uni. Og'riq. Qolganlar qayerda? Hamma eltuvchilar. Menga har biri kerak. Tibbiy maqsadlarda. Берлин. Париж. Рим.